Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ko'ngillarimizni mudom xotirjam qilguvchi, ko'zlarimizning quvonchi, yorug' umidlar va orzu-havaslar yurti bo'lmish ona vatanimiz, vatanlar haqida aytilgan ulug' hikmatdagidek aziz. Ya'ni u sajdagoh kabi muqaddasdir. Bu bizning kindik qonimiz to'kilgan tuproq. Allohning yerdagi uylari qor to'kib turgan fayzli makondir. Bu yurtda barchamiz bir-birimizga do'stmiz, aka-uka, qavm-u qarindosh, yoru birodarlarimiz. Ayni lahzalar uyda qolgan onalarimiz, ayollarimiz, opa-singillarimiz bizni duo bilan Ramazon hayiti namoziga kuzatib qolgan ilohiy lahzalardir. Bizlar er yigit bo'lib qo'rqlaydigan, asrab avaylaydigan, Allohdan tinchligini, xotirjamligini so'raydigan yurtimiz ko'z qorachig'idek asrashga munosib bir diyordir. Yurtimizda islom madaniyati rivojiga juda katta hissa qo'shgan, avlodlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatib bergan buyuk muhaddislar, mashhur sufiylar hamda faqihlarning bizga qoldirgan meroslari va o'zlarining so'nggi manzillari muborak ravzalari bor. Baholanki dunyodagi o'zga elu elatlar qum barxanlari to'la sahrolardan, jaziramalardan va yoxud muzliklardan iborat bo'lgan yurtlarni asrab avaylaydilar. Holbuki bizda javhar bor. Quyoshli yurtimizning nuridan ko'ra sirliroq bo'lgan ilohiy nur bor. Bobolarimiz yozib qoldirgan nodir qo'l yozmalar va nodir kitoblar shaklida Xudoga tomon ko'rsatilgan yo'l bor. Vatanni ko'p sevmog'imizning boisi shudir. Ey do'st, ey aziz birodar. Bugun saharda poytaxtimizdagi Xo'ja Alambardor masjidi sari yo'lingiz tushgan bo'lsa va sizning ham ko'nglingizdan shu kabi o'ylar kechgan bo'lsa, ajablanmaymiz. Xotirjam ko'ngillarimizni shukuhga to'ldirgan Ramazon hayiti barchamizga muborak bo'lsin.